Kechagina Apple kompaniyasi o'zining yangi iPadlarini taqdim etdi. Ko'rib turganingizdek, meni qo'limda ham iPad bor. Bu eng so'nggi iPad Pro lardan biri hisoblanadi. iPadlarni o'zim ham anchagina yaxshi ko'raman. Keling, mana shu kecha bo'lib o'tgan yangi taqdimot haqida gaplashib o'tsak. Bu taqdimot juda ham katta kutilgan taqdimotlardan biri hisoblanadi. Sababi iPadlar taqdim etilgandan buyon Apple kompaniyasi birinchi marta 2023-yilda hech qanaqa iPad taqdim etmadi. Ya'ni har yili qanaqadir yangi ma'nodagi yangi iPadlar taqdim etilardi, lekin o'tgan umuman taqdim qilinmadi. Shu sababli bu event boshlanganda, ya'ni taqdimot boshlanganda ham Tim Cook o'zi chiqib, iPadlar taqdim etilgandan buyon bu eng katta taqdimot deb aytdi. Yangiliklar eng ko'p bo'ladigan taqdimot dedi, lekin ochiq aytganda taqdimot bor yo'g'i yarim soatdan birozgina ko'p bo'ldi. Hamda aytib o'tish kerakki, har qancha yangilik bo'lmasin, bular baribir iPad. Bu o'zini segmenti mavjudda. Mana shunaqa qilib taqdimot boshlandi. Hamda taqdimotda eng birinchi bo'lib aynan iPad Airlar taqdim qilindi. iPad Airlar ko'rinish jihatdan oldingi iPad Airlardan farqlay olmaysiz. Eng asosiy katta farqi bu albatta ularning hajmi bo'ladi. Hozirgi yangi iPadlarda ikkita hajm mavjud. Bular 11 dyumligi hamda yangi 13 dyumligi. Ana endi iPad Air sotib olmoqchi bo'lganlar kattaroq hajmdagi iPadni ham sotib olishi mumkin bo'ladi. Bundan tashqari iPadning yangilarida Airlarda M2 protsessori ishlatilgan hamda bu M1dan ko'ra 50% ga kuchliroq ekan. Lekin aslida bu M1 dan ham to'laligicha foydalana olmaysiz iPadda ochiq aytsa. Bundan tashqari yaxshi tomoni aynan iPad Airlarning boshlang'ich xotirasi ana endi 64 dan boshlanmaydi, balkin 128 GB dan boshlanadi. Bu juda ham yaxshi, sababi iPadlarda siz hech qanaqasiga fleshka qo'ya olmaysiz, ya'ni xotirasini kengaytira olmaysiz. 64 GB esa bu juda ham kamlik qiladi. Bundan tashqari iPad Airlarning mana bu yonbosh tarafda bo'ladigan Prolardan ham xuddi shunaqa yonbosh tarafdagi kamerasi xuddi qalamning tagiga, ya'ni yon tomonga olindi. O'rta tomonga bu o'sha zoom call qilayotganingizda bu anchagina sizga qulaylik beradi. Bu ham yaxshi tomonlardan biri agarda siz ko'pgina zoom call'lardan foydalanadigan bo'lsangiz. Bundan tashqari asosiy dizaynda o'zgarib turgan narsa bu albatta yangi iPad Airlarning yangicha ranglari hisoblanadi. Ularning hajmi yuqorida aytib o'tgandek 11 hamda 13, lekin asli hajmi ichkarida yozib qo'yilgan bu 19 hamda 12.9 ekan. Bu 11-13 qilib birozgina yangilab qo'yishdi xolos. Ularning narxi esa odatiy 11 dyumlik iPad Air uchun $600 boshlanadi, 13 dyumligi uchun esa $800 boshlanadi. Hamda bular hech qanaqa soliqlarni hisobga olmaganda. Demak, 128 lik variantlari mana shunaqa narxda boshlanar ekan. Ochiq aytganda bu juda katta yangilik yo'q, lekin har qalay kattaroq iPad Air qo'shildi. Lekin eng asosiy yangiliklar bu albatta yangi iPad Pro'larda bo'ldi. Yangi iPad Pro'larga e'tibor beradigan bo'lsak, ular doimiy o'sha 11 hamda 13 dyumdan tashkil topgan, ammo ular juda ham ingichka. Yangi iPad Pro ning 11 dyumligi 5.3 mm'dan tashkil topgan, ingichkaligi 13 dyumligi esa 5.1 mm. Yarim santimetr tasavvur ko'ring. Masalan, mana bu o'tgan galdagi M2 iPad Pro ning hajmi 5.9 mm edi. Birozgina qalin, lekin deyarli bir-biridan farq qilmaydi. Shu darajadagi ingichkaligi mana ko'rishingiz mumkin. Oldidagi qalami, ya'ni pensili iPadni o'zidan ko'ra qalinroq. Tasavvur qilyapsizmi? Aytmoqchi bo'lganim, shu darajada ingichka. Shu darajada ingichka bu iPadlar. Qalamdan ham ingichkaroq, barmog'ingizdagi endi juda ingichka. Mana shu darajada ingichka qilishgan, lekin ochiq aytganda bu ingichkalik qanchalik kerak degan savolga bilmadim. So'roq qo'yib qo'ysak bo'ladi. Lekin qiziq tomoni, ana endi bu iPad Pro'lar, yangi M4 iPad Pro'lar iPad Air'dan ham yengilroq. Bu aslida zo'r deyishingiz mumkin, lekin qiziq. Nima uchun iPad Air kerak degan savol bo'lib qoldi. Chunki iPad Airni nomi ham aytib turibdi, bu Air, ya'ni havo, yengil degan ma'noni bildiradi. Lekin ana endi bu yengil bo'lishi kerak bo'lgan iPad Airlar iPad Prodan ko'ra og'irroq. Faqatgina iPad Airning birdan bir yengil tomoni, u pul to'layotganingizda kamroq dollar to'laysiz. Mana shu orqali yengilroq bo'lishi mumkin, lekin iPad Prodan hech qanaqa yengillik boshqa tomoni mavjud emas. Keling, endi mayli iPad Proga yana qaytamiz. Demak, mana shunaqa yangi iPadlar, demak, Prolari juda ham ingichka bo'ladigan bo'lsa, ularning ranglari ham nisbatan yangilandi. Ularda, demak,
doimiy silver, ya'ni kumush rangi hamda yana endi space gray emas, mana bunaqa space gray emas, balkim space black, ya'ni qora rangni yangi iPad Pro larga qo'shishdi. Mana bu space gray ni esa iPad Air larga taqdim etib yuborishdi. Buni ichidan yana bir eng asosiy katta o'zgarish yangi iPad Pro larda bu ichki tarafdagi protsessor bo'ldi. Mana bu ular kabi M2 emas, balkim ana endi unda M4 protsessori ishlatilgan. Bu M4 protsessor M2 protsessordan 50% kuchliroq CPU taraflama. GPU taraflama esa 4 baravarga kuchliroq. Bundan tashqari undagi yangi M4da yangicha AI funksiyalar, WWDC da bo'ladigan yangicha AI larni qo'shishni aytib o'tishyapti. Bundan tashqari bunda yangicha Neural Engine, sovutish tizimi hamda Final Cut Pro hamda Logic Pro larni qo'shgan montaj uchun mana shunaqa yangiliklar bo'ldi. Deydigan bo'lsak, ochiq aytganda xo'sh, bu yangiliklar qanchalik muhim? Chunki mana bu M2 iPad'dan ham kerakligicha foydalana olmaymiz. Chunki bu baribir iPad'ligicha qolaveradi. Mana qo'limda hozir M2 iPad Pro turibdi. Va xuddi bu qo'limda esa M1 MacBook Air turibdi. Ko'rib turganingizdek, bu M1, demak, bundan ko'ra mana bu iPad kuchliroq. Protsessor jihatidan olib qaraganda, asl jihatdan, demak, bu iPad kuchliroq, chunki bu M2. Lekin M4 bo'lganda ham aynan hozir olayotgan mana bu videoni man aynan mana bu kuchliroq bo'lgan iPadda emas, balkim kuchsizroq bo'lgan M1 MacBookda montaj qilaman. Chunki bu shunga moslangan. Buni segmenti, MacBookning segmenti aynan shunga moslangan. Lekin iPadning segmenti qanchalik kuchli protsessor qo'yilmasin, o'zini tomoni mavjud, o'zini ishlatiladigan jihatlari mavjud. Bunda rassomlar maza qilib foydalanishi mumkin, lekin montajyorlar uchun baribir o'sha MacBookga qaytaverishadi. Mana bu aytib o'tgandek, qo'limdagi M4 bo'lsa ham baribir aylanib kelib, men mana bu M1 MacBookimga qaytishimga to'g'ri keladi. Shu sababli M4 protsessorni qanchalik yangi iPadda maqtashmasin, men uchun men ishlatadigan tomonda M1 MacBook erim kuchli bo'lib qolaveradi. Bu protsessor unchalik qiziq emas, chunki bu iPadligicha qolaveradi. iPadni sistema jihatdan qanaqadir o'zgartirishmasa, bu protsessordan siz yetarlicha foydalana olmaysiz. Bunda ham kamerasi yon tarafdan, demak, qalam tagiga ko'chdi, demak o'rtaga ko'chgan, hamda kameraga kelganda yana bir narsani aytish kerak, hech kim bu narsani aytmayapti, hattoki Apple ning o'zi ham aytib o'tmadi. Orqa tomonda mana bu oldingi iPad Pro larda ishlatilgan ikkita kamera ana endi yangi iPadlarda bittaga aylanib qoldi. Ya'ni keng rasmga tushiradigan, keng videoga oladigan 0.5x qilib videoga olishingiz mumkin bo'lgan funksiyani ana endi yangi iPadlarda yo'q. Bitta kamerani chunki olib tashlashdi. Uni o'rniga mana bu yon tarafdagi lidar sensorni kamera pastiga qo'yib, xuddiki ikkita kameradek ko'rsatib, oldinga kattagina spichka qo'shib qo'yishdi. Ana endi bu spichka orqali siz juda ham yaxshi sken qilar ekansiz dokumentlarni. Lekin shu sababli bitta kamerani olib tashlashni tushunmadim. To'g'ri, ko'pchilik aytishi mumkin, iPaddan baribir kamerasidan foydalanmasdim deb. Lekin baribir kerak, chunki sizdan bu kamerani olib tashlayapti. Bugun bitta kamerani olib tashlasa, ertaga zaratingni olib tashlasa, undan keyin yana nimandir olib tashlasa, nimaga kerak? Chunki bu narxi arzon emas bu iPadlarni. Bundan tashqari mana bu iPadlarda, ya'ni iPad Pro M2larda 5ta mikrofon mavjud. Ana endi bu yangi M4 iPadlarda 4ta mikrofon. Bittaga kamaygan. G'alati emasmi? Lekin aslida yaxshi tomoni bu yangi iPadlarda men kutgan va haqiqiy ma'noda iPadlar uchun yaxshi deb hisoblagan bitta yangilik kiritildi. Bu yangicha ekran, ya'ni OLED ekran. Eng asosiy yangilik mana shu hisoblanadi. Bu OLED ekran tandem OLED ekran bo'lib, bu degani ikkita OLED ekranni bir-birining ustiga yopishtirishgan, shu sababli ranglarni juda ham tiniq chiqazib beradi, hamda uning nomi Ultra Retina XDR deb nomlandi. Bu ekranlar ana endi nisbatan anchagina yorug' bo'lib, odatiy holatda 1000 nitsgacha, HDRda esa 1600 nitsgacha yorug'likni yetkazib bera oladi. Hamda bu iPadlarda yangicha nano texture display, ya'ni ekran qo'yildi. Bu matte display hisoblanadi, u aksini qaytarmaydi, lekin qiziq tomoni u OLEDlar kabi qorani qop-qora qilib ko'rsatmaydi, balkim o'sha kulrang bo'lib qoladi. O'shaning uchun bu nano texture ekran kim uchun kerak, men ochig'i uncha bilmadim. Endi eng asosiy jihati bu iPad Pro larning narxiga keladigan bo'lsak, yangi iPad Pro ning ikkalasi ham 13 ham 11 dyumlik ham 13 dyumlik ham 256 GB dan boshlanadi eng minimum xotirasi, demak bu kengaygan, bu yaxshi degani, lekin ularning narxi demak 1000 dollar hamda 1300 dollardan boshlanadi hajmiga qarab. Ko'rib turganingizdek, bu anchagina qimmat. Agarda ular
mana bu yangi chiqqan Apple Pencil hamda Magic Keyboard'larni oladigan bo'lsangiz, yana ham qimmatlab ketaveradi. Aynan mana shu orada ko'rib turganingizdek, narxlar anchagina qimmat bo'lishidan tashqari yangicha Apple Pencil ham kiritildi. Ko'rinish jihatdan mana bu Apple Pencil 2000 dan bir xil, hech qanaqasiga farq qilmaydi, ammo uni yangi bir ikkita taraflari bor, ya'ni squeeze, ya'ni siqishingiz mumkin, uni ham seza oladi. Bundan tashqari test anaqa aylantirsangiz, aylana chizish funksiyasi ham qo'shilgan. Birozgina yangi funksiyalar qo'shilgan. Lekin qiziq tomoni bu faqatgina yangi iPadlar bilan, ya'ni M2 iPad Air hamda M4 iPad Pro'lar bilan birga qo'shila olar ekan. Negadir M2 iPad Pro bilan qo'shila olmaydi. Chunki bu eskida, ya'ni ular o'shani sotmoqchi. Bu g'alati, Apple tomonidan qo'yiladigan mana shunaqa g'alati funksiyalar odamni nisbatan asabiga tegadi. Chunki men hozir yangi Apple Pencil Pro sotib olmoqchi bo'ladigan bo'lsam, mana bu M2 iPad Pro ga tushmaydi. Lekin M2 iPad Air ga tushadi bundan kuchliroq bo'lganiga. G'alati. Bundan tashqari Magic keyboardni ham yangisi qo'shildi. Bunda nisbatan function keylar mavjud bu keyboardda, lekin ular doimgidek anchagina qimmat. 11 duyumligi $300 boshlansa, 13 duyumligi $350 boshlanadi. Bu degan tasavvur ko'ring, agarda siz eng arzon iPadni sotib oladigan bo'lsangiz, Pro'sini $1000 boshlansa, keyboardi $300 boshlanadi. 1300. Qalamini ham qo'shsangiz, $130, $1430 bo'ladi. Eng arzon iPad qalami hamda keyboardi bilan $1900 qimmatroq. Lekin mana bu MacBook Air'ning yangisini O'zbekiston bozorlaridan $750 topishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, juda ham ajoyib va g'alati yangiliklar bo'ldi. Ochiq aytganda, bu yangiliklar unchalik meni ko'nglimni to'ldirmadi, chunki narxlar anchagina qimmatlashdi hamda qo'shilgan funksiyalardan hozirgi vaqtda yangi iPad OS, ya'ni o'sha iPad OS tizimi qo'shilishi kerak. Keyingi oyda balkim nimadir o'zgarar, lekin hozirgi vaqtda mana bu taqdimotdan unaqa katta ko'nglim to'lmadi. Faqatgina bittagina kattagina ko'nglim to'lgan joyi bu iPad 10 bo'ldi. iPad 10 da nima o'zgarish bo'ldi deydigan bo'lsangiz, hech qanday o'zgarish bo'lmadi. Ammo uning narxi $450 $350 ga arzonladi. Ana endi siz eng arzon iPadni sotib olmoqchi bo'lsangiz, $350 ga iPad 10 ni sotib olishingiz mumkin. To'g'ri, bu iPad Pro lar kabi kuchli emas, lekin har qalay narxi $350. Hozirki eng arzon iPad $350 bo'lib turibdi, eng qimmati esa 13 duyumligi $1300. Ko'rib turganingizdek, narxlar orasida kattagina farq mavjud. Mana shu iPad 10 meni anchagina xursand qildi. Umuman olganda, mana bu yangiliklar o'tgan galda taqdimotda bo'lib o'tdi. Umuman olganda, agarda siz iPad hamda MacBook'ni bir-biriga taqqoslab ko'rishni xohlamoqchi bo'lsangiz, kim uchun qaysi biri qulay demoqchi bo'lsangiz, ularni izohda qoldiring. Chunki iPadlarni ham MacBook'da kuchlik emas deganim bilan, iPad bajara oladigan ba'zi bir ishlarni MacBook bajara olmaydi. MacBook bajara olmaydi. Va xuddi shu kabi MacBook bajara oladigan ba'zi bir ishlarni iPad bajara olmaydi. Bularni ikkalasini bir-biriga taqqoslaydigan videosiga kerak bo'lsa, izohlarda qoldiring, ularni albatta chiqarib berishga harakat qilaman. Hozircha esa keyingi videolarimizni ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.